Fel ketmas davlat etsin. Alloh. Bir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Er-Rahmanu allemel Kur'an. Halakal insane allemehul beyan. Eş-şemsu vel kamaru bi husban. Ven necmu ve'ş-şeceru yescuden. والسماء رفعها وهذا الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيم الوزن بالقسط ولا تخسر الميزان والأرض وزاقا للأنام فيها فقيهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو الأسف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Allohumma salli va sallim va barik. Allohim, ushbu muborak kunda, ushbu muborak xonada qilingan mana bu shukrona ehsonlar haq niyoz qilganlar, qilingan, qilinayotgan duolardan hosil bo'lgan savob samarani avvalo Allohim o'zingni ismi zotingga, o'zingni yo'lingda payg'ambarimiz nuri Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam jamiki o'tganlarning, o'tganlarimizning, umidvorlarimizning, yo'qlovchisi yo'qlarning, qishloqlarimizdan, yurtimizda o'tganlarning ruh poklari, yurtimizda o'tgan barcha azizlarimizni ruhoniyatlari, biz bilgan, bilmagan, tanigan, tanimagan mana shu xonadondan umidvor bo'lgan umidvorlar, qudanda yor birodar, qo'ni qo'shnilar tomonidan o'tgan umidvorlarni ruhoniyatlari, shularni qatorida fisobilloh mana shu xonadondan umidvor bo'lganlar qatorida Absalom akamizni ruhoniyatlariga, hoji onani o'tgan avlod, qo'ni qo'shni, qandosh urug', quda anda yor birodarlar tomonidan o'tgan jamiki umidvorlarni ruhoniyatlariga, hammalarini ham joylari jannatdan bo'lgan bo'lsin, shaistai jannatlardan bo'lgan bo'lsin, oxirati obod bo'lgan bo'lsin. Allohim hammalarini ham o'z fazli karamiga olib, gunohlarini mag'firat etib, ikki dunyo saodatiga muyassar aylagan bo'lsin. Allohim sizu bizlarni shunday shukrona ehsonda o'tirishimizga sababchi bo'lgan mana hozir Nozimjon hoji akamizni, Yashnaxon hoji ayalarni, mana ulug' kabalarga Allohimni o'zini uyiga borib, o'ziga shukrlar keltirib, o'ziga tavbalar qilib, o'zidan najotlar tilab, umra amallarini qayta-qayta bajarib kelgan ziyoratlarni Alloh beriyo dargohida qabul qilsin. Ularni umrlariga, rizqlariga, ro'zgorlariga, xirmoni dasturxon himmati bozorlariga Xudo o'zi barakasini bersin. Allohim umrlarini uzoq qilsin, to umrlarini oxirigacha shu maqomda mahkam ushlab, el yurt oldida o'zlarini Allohim odobi bilan, yurish turishi bilan hammaga namuna bo'lishni Alloh o'zi nasib qilsin. Allohim bu xonadonga bosh bo'lib yurgan hoji onamizni taniqanlarini sog', umrlarini uzoq, rizqlarini ulug' qilsin. Uzoq-uzoq yillar shu farzandlarning uylariga, to'ylariga bosh bo'lib, duogo'y bo'lib yurishni Alloh o'zi nasib qilsin. Faqat mana shu xonadonda butun yurtimizda duo qilib yurishlarini siz u bizlarga ham hoji onamiz tomonidan Alloh o'zi nasib qilsin. Allohim hamisha yaxshi kunlarda nasib etsin. Yurtimizda har bir xonadonda mana shunaqa xursandchiliklar bo'lishini Alloh nasib etsin. Mana Nozimjonda ham yaxshi Nereye oğlum? Allah'ım sizi bizlarni hamisha qalbimizni bir-birimizga yaqin, o'z yuzimizni yorug' qilib, kelgusi shunday ulug'aygan kunlariga qatorlarimizdan xato bo'lmay, yaxshi amallarni qilib yetmoqlikni Alloh nasib qilsin. Allohumma salli va sallim va barak alayh. Bir rahmatga yo Alloh. Avvalo Allohning roziligi uchun shu mehmonlar kelar ekan deb shu hoji onamizni hamma farzandlari, kelinlari, qizlari, kuyovlari, hamma qo'ni-qo'shnilar, qavm-qarindoshlar, do'stlar hamma xizmat qilyapti. Avvalo hammalaridan qilgan mehnatlarni ehson sifatida qabul qilib, qiyomatga boshlarga soyabon qilsin. Yana bitta narsani aytib qo'yishimiz kerak. Mana Nozimjon hoji ukamiz shuncha kamdan juda yaxshi bir ilmlar olgan. Hani endi bundan buyog'i Xudo xohlasa domla bobomizga ham yordam berib, birga mana shunday Allohning kalomini o'qib yurishni Alloh nasib qilsin. Ilmlarni yana ham ziyoda qilsin. Ziyoratlardan juda ham ko'p ana shunaqa ham dunyoviy ham diniy olimlar chiqishini nasib qilsin. O'zingdan o'zgaga muhtoj qilmagin. Yerga tashrif buyurgan mehmonlarimizdan qadamlariga behisob hasanatlar. Allohu akbar. Rahmat.